Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov tumanida 4 sotixlik 2 qavatli hovli uy sotiladi. Manzil Denov shahar Vodiy mahallasida joylashgan. Mo'ljal Ulyanov banitsadan o'tgandan keyin, ya'ni shahar katta banitsadan o'tgandan keyin 2 qavatli uy. Uylar yevro remont qilingan. 4 sotixlik yer maydoni. Narxi telefon orqali aytiladi. Telefon raqami 91lik kod bilan 905-55-05. Thank you.